Yevropadagi gigant kompaniyalar xitoylik amaldorlarning shunchaki imzosi bilan o'z zavodlarini yopishga majbur bo'ldi. Qanday qilib? Atrofingizga qarang. Qo'lingizdagi telefon, uyingizdagi televizor, farzandingizning o'yinchog'i, mashina akkumulyatori, hammasida bir xil yozuv: Made in China. G'arb ishlab chiqarishni qora mehnat deb bilib, biz g'oyasini o'ylab topamiz, Xitoy ishlab chiqarsin dedi va bu qaror ularning katta xatosiga aylandi. Apple Kaliforniyada loyihalandi, Xitoyda yig'ildi, Nike Xitoyda tikildi. Xullas, G'arb xizmat ko'rsatish va moliya sohasiga o'tdi. Xitoy esa indamay har bir narsani qanday qilib ishlab chiqarishni o'rganib bordi. Ular o'z ishini avval arzon futbolka bilan boshlagan bo'lsa, keyin elektronika, avtomobil, sun'iy yo'ldosh, qiruvchi samolyot va hatto sun'iy intellekt chiplarini yasashni o'rgandi. Hozir esa deyarli hamma narsani Xitoy beryapti. Dunyo iqtisodiyotining yuragi endi Shanxayda urmoqda. O'zingiz bir o'ylang, 2000-yillarda ishlab chiqarishning chorak qismi AQShga tegishli edi. O'sha davrlarda Xitoyning ulushi bor yo'g'i 6% edi. U paytlari Xitoy asosan Amerika bozori uchun archa bezaklari va o'yinchoqlar yasaydigan mamlakat edi xolos. Lekin Xitoy jahon savdo tashkilotiga kirdi-yu, dunyo butunlay o'zgardi. 2023-yilga kelib Xitoyning ishlab chiqarish hajmi 4,66 trillion dollarga yetdi. Bu butun dunyo ishlab chiqarishining 28% degani. O'ylab ko'ring, bu ko'rsatkich dunyodagi eng yirik 3 ta sanoat giganti AQSh, Yaponiya va Germaniyaning umumiy yig'indisidan ham ko'proq. Bitta mamlakat 3 ta gigantdan ko'p mahsulot chiqarmoqda. Raqamlar esa yanada hayratlanarli. Dunyodagi quyosh panellarining 80% dan ortig'ini Xitoy beradi. 2024-yilda dunyo bo'yicha berilgan yangi kema buyurtmalarining 71% Xitoyga tegishli. Xitoyning kema sozlash quvvati AQShdan 232 baravar yuqori. Elektromobillarning 70% dan ko'pi Xitoyda ishlab chiqariladi. Litiy batareyalarining 70% dan ortig'i ham ularning qo'lida. Dunyodagi kamyob yer elementlarining 90%ni Xitoy qayta ishlaydi. Eng qiziq joyi esa mana bu yerda. 2025-yilning aprelida Xitoy kamyob yer elementlarining eksportiga cheklov kiritdi. Oqibatda nima bo'ldi? Amerika va Yevropadagi avtozavodlar kerakli magnitlarni topolmay, ishlab chiqarishni sekinlashtirishga, hatto zavodlarni vaqtincha yopishga majbur bo'lishdi. Xitoylik birgina amaldorning bitta imzosi sabab Yevropaning ulkan avtozavodlari to'xtab qoldi. Eng o'yga toldiradigan tarafi nima bilasizmi? BMTning sanoatni rivojlantirish tashkiloti hisobotiga ko'ra, 2030-yilga borib, Xitoyning jahon ishlab chiqarishdagi ulushi 45% ga yetadi. AQShniki esa 11% ga tushib ketadi. Yaqin kelajakda yerdagi deyarli har ikki narsadan birini bittagina mamlakat ishlab chiqarayotgan bo'ladi.